Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum aziz muxlislar. Navbatdagi chiqishimiz. Demak, bugun gaplashadigan gapimiz o'sha hijomani muammolari to'g'risida. Undan avval o'tgan chiqishimizda keyin bir ikkita savollar tushdi. O'sha savollarga bir qator javob berib o'tamiz. Tak, demak. Abdusalim Nurmamat degan profildan savol tushgan ekan. Assalomu alaykum. Doktor Ischanov degani hijoma haqida ma'lumot bergandi. Ma'lumoti qanchalik to'g'ri? Demak, doktor Ischanov uni bir kanallari bor. U kishini demak beradigan maslahatlari ko'pchilikka foyda keltiryapti. Ancha yaxshi gaplar bor. Bu tomondan demak ko'pchiligini bir olqishga sazovor bo'ladigan inson. Hamkasbim, demak vrach, o'zining sohasi mutaxassis deb bilaman. Lekin demak hijoma haqida bildirgan bir ikkita fikrlari hammasini gapirib o'tirmayman. Bitta tomonni gapiramanki, demak men o'zim hijomaga ishonmayman, o'zim hijoma qildirmayman degan iboralari bor. Endi hammaning o'zini bir fikri bor, o'zini dunyo qarashi bor, shunga qarab turib o'zini bir hayotidagi bir yo'lda yashab yuradigan hamma yashab yurishadi. Endi bu hijoma haqida demak bilmaganlar bo'lsa, shunday narsalarni bildirish bizning vazifamiz. Balki u odamga bu ma'lumotlar yetib bormagandir, bilmadim-ku. Lekin hijomani demak o'zini kelib chiqishini yana bir takrorlab qo'ysam, yana shu narsaga urg'u bersam. Hijomani bu demak odam alayhissalom davridan beri qilib kelinadigan amaliyot hisoblanadi. Lekin 1400 yil avval, ya'ni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam merojga chiqqanlarida, demak namoz farz bo'lgandan keyin qaytib tushayotganlarida har bir osmonda farishtalarning to'piga duch kelganda ular nido qilishgan Alloh taoloning izni bilan, ya'ni ey Muhammad, ummatinga hijomani buyurgin degan ma'nodagi hadisga kelgan. Endi qarang. Bu hadis degani nima degani? Hadis bu Allohdan keladigan vahiy hisoblanadi. Ya'ni vahiy demak, agarda mo'jiza kuchiga ega bo'ladigan bo'lsa, bu Qur'on oyatlari hisoblanadi. Agarda Allohni etgan yuborgan vahiylari, farishtalar orqali yuborgan vahiylari demak mo'jiza kuchiga ega bo'lmasa, buni hadisi qudusiy deydi. Va uchinchisi mana hadis deyapmiz. Bu hadis demak Alloh taoloning vahiyi faqat payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni o'zlarini demak o'zlaridan aytilgan gap. Shu. Endi shu narsaga keladigan bo'lsak, shu narsani fikrli degan bo'lsak, bu hijomani foydaliligini, bu hijomani o'sha merojdan tushganlaridan keyin o'zlari qildirganligi va sahobalarga shu narsalarni buyurganliklari, bizaga shu narsani demak tavsiya qilib ketganliklari, bu juda ham bir katta narsa hisoblanadi musulmon odam uchun. Shuning uchun bu narsaga ishonish-ishonmaslik masalasi har bir odamni o'zini demak dunyo qarashiga, e'tiqodiga, aqidasiga qaraladigan ish bu. Endi boshqa masalani oladigan bo'lsak, xo'p, hadisi misol uchun tushunib yetganlar bor, tushunib yetmaganlar bor. Bu dunyoni faqat shu dunyoni o'zida hayot bor, boshqa hayot yo'q deydiganlar uchun, yoki misol uchun dahriylar uchun oladigan bo'lsa, yoki boshqa bir e'tiqodsiz, imonsiz yoki ibodatsiz bo'lgan odamlar uchun nimani keltiramiz? Ular uchun hozirgi kunda misol uchun o'zimizda yashab o'tgan inson kim? Misol uchun tabobat olamidagi eng ulug' zot kim bo'lishi mumkin? Hozir hamma joyda, butun dunyoda gapiriladi. Hamma demak tibbiyot oliy o'quv yurtlarida va boshqa joylarda kimni nomi tilganlar? Ya'ni kimni nomi? Ali ibn Sino. Abu Ali ibn Sinoni demak tilga olinadi. Ya'ni Avitsena tib qonunlari.
Agarda o'sha tip qonunlarining birinchi juzini ochib qaraydigan bo'lsa, birinchi tomonini ochib qaraydigan bo'lsang, shu yerda 3 bet chamamda 3 bet, demak, hijoma to'g'risida, ya'ni qon oldirish to'g'risida keltirilgan. Juda ham qisqa kelgan. O'sha juda ham qisqa kelgan joyida 30 ta joyida 30 ta holatda foyda keltiradi deb yozib o'tilgan. Agarda demak, bu tomonga hadis agar nima hadis olmaydigan odamlar bo'ladigan bo'lsa, bu tomonni dalilni keltiramiz. Ya'ni shunaqangi buyuk insonlar bu narsani, demak, foydaligini yozib o'tishgan. Endi biz kimmiz ularni oldida? Biz ulardan o'ta olamizmi? O'ta olmaymiz. Endi yana bir tomonni oladigan bo'lsak, hozirgi kunda hijomaga talab oshyapti. Nimaga talab oshyapti? Chunki u foyda keltiryapti. Odamlar foyda ko'ryapti. Odamlar kasalliklardan foro bo'lyapti. Shuning uchun hajomni ko'payib boryapti. Shuning uchun hijoma qiladigan markazlar ko'p ochilyapti. Talab bo'lgani uchun. Hech qachon biron-bir insonni badanini tildirib turib qon oldirgan desa, oldirmagan odam bir seskanib qo'yadi. Lekin oldirgandan keyin buni mazasini ko'rgandan keyin bu yaxshi narsa ekan deyiladi. Alhamdulillah, demek hozirgi kunda hijomachilar ham ko'payapti. Alhamdulillah, hozirgi kunda shu orqali foto fotganlar ham ko'p. Xullasi, meni aytadigan gapim shu. Demek o'sha doktor Ishchanov kommentlarda juda ham ko'p kommentlar yozilgan ekan. O'sha insonlarga demek men nima deb maslahat berardim. Bu tomonda ham, ya'ni hadis tomonda ham tarixda bo'lgan holatlarni ham bir o'rganib chiqish kerak bo'ladi. Ana o'shanda bir xulosa keldi. İkinci savol. Demek nima berdi kelgan ekan. Tak. Ali degan profilda. Assalomu alaykum, hurmatli doktor, sizga savolim. Opamni yoshlari 50 da. Har hozir shu kunlarda qon bosim 200 da. Shu paytda hijoma qilsa bo'ladimi? Iltimos javob bering, oldin rahmat. Albatta bo'ladi. Albatta bo'ladi. Yuqori davlatda juda ham baland bo'lganda albatta qilinadigan payt o'sha payt bo'ladi o'zi asli. Bunda hech qanaqangi bir zarar tomoni bo'lmaydi agar to'g'ri bajarilsa. Nima uchun? Qaranglar. Demak, qon bosimini ko'tarishlardan bittasi qon quyilishi hisoblanadi, qon quyilishi hisoblanadi. U qon quyilishi mexanizmi qanaqangi? Hammang oshiriladi. Oddiy bitta yo'lini tushuntirib o'taraman. Uning faktorlari ko'p. Endi qon quyilish faktorini masalaga tushuntirib beradigan bo'lsam, organizmda o'tgan safar ham gapirdim. Organizmda limfa tizimi bor. O'sha limfa tizimi, demak, har bir to'qimani modda almashundan qolgan chiqindilarni tozalab olib chiqib, demak, limfa tugunlari orqali, demak, filtrdan o'tkazadi-da, demak, chiqindi chiqib ketadi. Demak, undan limfa tugunidan toza suyuqlik chiqadi. Bu toza suyuqligi miqdori 3 litr atrofida bo'ladi. Ana o'sha suyuqlik, demak, pastdan tepaga borib turib, venaga quyiladi. Ana o'sha qon, demak, o'sha paytda suyuladi. Organizmdagi suyuqlikni aylanish tizimi shunaqa bo'ladi. Qon suyuladi, demak, yana, demak, jigar orqali kelgan qon to'yinadi qonga. Oziqaviy mahsulotlarga butun organizmga tarqaladi, hujayralarning ichiga kiradi, hujayrada modda almashinuv yuzaga keladi, undan chiqindi chiqadi, limfa orqali tozalanib, yana qonga quyiladi. Mana shu mexanizm. Endi shu mexanizm qayerida, demak, uzilish bo'ladi. Ya'ni to'qimada chiqindilar ko'paygan paytda bu bir. Ikkinchisi, demak, odam kam harakat bo'lsa, ya'ni nima uchun? Kam harakat bo'lganda qon o'sha limfa pastdan tepaga qarab harakatlanadi dedik. Shunda mushaklar uni tepaga ko'taradi. Unda hech qanaqangi nasos yo'q aylantiradigan. Ya'ni mushaklar qisqargan paytda, demak, limfa tepaga qarab yuradi. Kam harakat bo'lgan paytda, demak, bu limfa sekin oqadi. Oqmasligi mumkin. Limfastaz holat yuzaga kelishi mumkin. Suyuqlik dimlanib qoldi. Demak, limfa tugunidan o'tmadi. Limfadan, demak, toza suyuqlik chiqmadi. Toza suyuqlik, demak, nimaga kirmadi? Qon tomirga, yana venas demasi quyilmadi.
qon quyuq holatga keldi. Unaqa o'shunaqa paytda demak qon suyultiruvchilar berasizmi? Ko'p-ko'p suyuqlik ichasizmi? Buni ta'siri juda ham kam bo'ladi. Endi hijomada nima bo'ladi? Hijomada demak har bir demak limfa tugunlari terini tagiga tutashgan bo'ladi. Hijoma qilgan paytda limfa chiqib keladi, limfa yurishni boshlaydi. Limfa yurgandan keyin limfa tugunidan toza suyuqlik chiqishni boshlaydi va arteriya vena sistemasiga quyiladi. Shu tariqa demak qon suyuladi. Mana qon suyulimi qon aylanishda tezlashadi, demak qon bosimi o'zini me'yoriga tushadi. Shuning uchun qon bosimi 200 dan yuqori bo'lsa ham qoladi. Bizani mening praktikamda 245 qon bosimidan kelgan, o'sha Namanganda bo'lgan holat. Shunga hijoma qilganmiz. Demak, 4ta, 5ta demak protseduradan keyin kunora qilganimizda. Uni demak qon bosimi 170 ga tushgan. Uning uchun juda katta. O'sha 170 ga tushganda ham mazasi bo'lmagan, chunki organizm yuqori qon bosimiga o'rganib qolgan. Xulosa shu. Demak, yana bir savol bo'lgan. Bu savol yuzdagi dog'larga qo'shsa bo'ladimi deydi. Bo'ladi. Agarda yuzdagi dog'lar qoramtir bo'ladigan bo'lsa, oq dog'li bo'lmasa, demak foydasi yaxshi bo'ladi. Yuziga ham qo'shsa bo'ladi. Xo'p. Endi keyingi mavzuga o'tamiz. Bu mavzuyimiz o'tgan safargidan qolib ketgan yana ikkita holat bor, muammo bor, ya'ni ko'p bo'ladigan, ko'p tushadigan savollardan. Bu bittasi hijoma qilgandan keyin cho'milish mumkinmi, yo'qmi deyiladi. Mana men bugun ham bir hijomni ko'rishdim. Shu bilan gaplashganimda ancha yildan beri shug'ullanar ekan. Kimda o'rgangansin desam, shu internetdan o'rgandim dedi. Unisidan so'radim, unisidan so'radim. Endi bilinib turibdi, demak, bir ustoz ko'rmagan. Lekin hijoma qilib yuribdi, odamni shifo topib yuribdi. Endi shunda bitta savol berdim. Hijoma qilgandan keyin cho'milish mumkinmi desam, yo'q deydi. Mana ko'pchilik bizlar kelganlar, ko'pchilik savolchan, endi hijoma oldim, endi 1-2 kun cho'milmaymanda deydi. Yo'q, nimaga cho'milasiz deyman. Har bir gapni, har bir nimani hukmi o'zini bir dalili bo'lishi kerak-da. Albatta, hijomadan keyin yuvinish kerak, cho'milish kerak, g'usl qilish kerak. Agarda hadislarga qaratgan bo'lsak, hadislarda kelganki, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam hijomadan keyin g'usl qilganligi to'g'risida rivoyatlar kelgan. Buni endi fiziologik tomonda tushuntirib beraman. Qarang. G'usl qilish qachon amalga oshiriladi? Ya'ni jinsiy aloqadan keyin bu farz hisoblanadi. Nima uchun? Endi birinchi navbatda bu demak, bu narsaga biz buyurilganmiz. İkinci navbatda fiziologik tomonda olaydigan bo'lsak, zamonaviy tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, jinsiy yaqinlikdan keyin odamning butun badaniga, demak, terilaridan nopok narsalar chiqib turar ekan. O'shani yurib tashlash kerak bo'ladi. Endi yana qachon g'usl qilinadi? Ya'ni juma kuni g'usl qilinadi. Uni ham demak tadqiqotda ko'rishganda, tanadagi, teridagi mikroflora bir haftada bir kun, ya'ni juma kuni patologik mikrofloraga aylanar ekan. Ya'ni ichimizdagi patologik mikroblar demak tashqariga chiqar ekan. O'sha paytda demak yuvib yuboriladigan bo'lsa, sog'liqqa juda ham foyda katta ekan. Bu ham sunnat. Juma kuni demak g'usl qilish. Endi qaysidir mazhabda buni vojib deyilgan. Mayli, endi bu boshqa masala. Endi uchinchi masalani oladigan bo'lsak, ya'ni hijoma. Hijoma qilgandan keyin ham ayrim insonlarda demak sal bo'shashish paydo bo'ladi, terlash paydo bo'ladi. Buni demak qanday tushuntirish mumkin? Hozirgi paytda stress ko'p bo'lgan paytda, odam ko'p hayajonlangan paytda, stress bo'lgan paytlarida organizmda adrenalin degan modda ishlab chiqariladi. Shu adrenalin degan modda organizmda to'planib, hijoma qilgan paytda bitta demak odam bo'shash yoki bosh aylanishi yoki demak terlashi shu adrenalindan chiqib ketish bo'lar ekan. Endi qarang, terladi deylik, terlagandan keyin nima bo'ladi? Tabobat shunaqa narsa borki, tana harorati ko'tarilib turib, terlagandan keyin, ter qotgandan keyin butun organizm xuddi plyonkaga o'ralgandek bo'lib qolar ekan. Ya'ni nafas olmaydi badanda. O'sha paytda o'sha meditsinada ham shunaqangi holat borki,
yotadigan kasallik, yotib qolgan kasalliklarni badanini xullatdan artib turish bor. Ya'ni bemorni parvarishlash bobida. Tabobatda ham xuddi shunaqa terlab chiqqandan keyin bir yuvinish kerak bo'ladi. Ya'ni terini, demak, porolar ochilishi uchun bir o'zining ham bir yaxshi xususiyatlari bor. Xuddi shunda hijoma qilgandan keyin ham g'usl qilish bu sog'liqqa foyda hisoblanadi. Ya'ni bu sunnat hisoblanadi. Ayrim ulamolar buni sunnat deyilgan, ayrim ulamolar buni mandub deyishgan. Lekin u holatda ham bu holatda ham biz nima deymiz? Bir kun, ikki kun cho'milmaylar deymiz. Nima qilsak, tun cho'milmaylar deymiz. Dush qabul qilinglar, g'usl qilinglar deb aytamiz. Buni o'zining foydalari bor. Endi albatta agarda chuqur kesilgan bo'lsa, muzdek suvda cho'milgan bo'lsa, o'zining aksini beradi. Aksini beradi. Endi bu narsadan endi fikr yuritish kerak edi. Duşga tushgan odam muzdek suvda cho'milmaydi, deydi. Bo'lik kasal odam bo'lgandan keyin illiq suvda cho'miladi. Yuvinadi, o'zini ehtiyotini qiladi. Yuvingandan keyin ko'chaga chiqib shamolga turmaydi. Biz aytamizki, dush qabul qilgandan keyin o'sha kesik joylariga qora sedana yog'idan surib qo'ysa, demak, tezda joyi bitib, kuchli antiseptik hisoblanadi. Keyingi masala ko'p tushadigan savollarda, menga ko'p murojaat bo'ladigan savollarda bu qaysi kuni oldirgan yaxshi? Qaysi kuni oldirgan yaxshi? Bunga demak eng afzal kunlar 17, 19, 21 kunlar deyilgan. Hijriy sanada hisoblaganda. Buni demak olimlar qanday tushuntirishgan? To'lin oy bo'lgandan keyin, ya'ni hijriy 15-chi kuni, ya'ni 13-chi, 14-chi, 15-chi kunlar bugun to'lin oy kunlar deyiladi. To'lin oy kunlarida nima hodisa yuz beradi? Ya'ni oy bilan yerni tortish kuchi o'zgaradi. Dengiz sathi ko'tariladi. Ana o'sha paytda odamni demak 70% suyuqlikdan tashkil topgan bo'lganligi uchun uni ich-ichidagi kasalliklari o'sha yuzaga chiqishni boshlaydi. Ya'ni o'sha oyni tortish kuchi hisobiga. 15-chi to'lgandan keyin, o'sha 17-chi kuni, 19-chi, 21-chi kunlari shuni demak, hijoma qilinadigan bo'lsa, yuzida turgan bo'ladi. Ya'ni bu profilaktika uchun juda ham zo'r kunlar hisoblanadi. Profilaktika uchun. Endi kasal odam uchunchi? Kasal odam uchun kun tanlanmaydi. Chorshanba kuni ham qo'yiladi, yakshanba kuni ham qo'yiladi, juma kuni ham qo'yiladi. Nimagaki? Uni kasalligi o'sha yuzida turibdi. Chiqib qolgan. Shu qomni olib tashlanadi. Osongina qutulish yo'li shu. Shuning uchun demak bizga ko'pincha aytishadi, dushanba, seshanba, payshanba kuni oldiringlar, juma, shanba, yakshanba oldirmanglar, chorshanbadan saqlaninglar degan hadis keltirilgan. Bu hadis demak profilaktika uchun qo'lda g'ilda g'ashligi bor odamni o'sha kuni ham oldirmasa ham bo'laveradi. Lekin kasal uchun, kasal odam uchun kun tanlanmaydi. Keyin mana bugun demak 7 fevral kuni xalq tovot assotsiatsiyasida yig'ilish bo'ldi. O'sha yig'ilishda hijoma masalasi ko'rib chiqdi. Muammolar to'g'risida gap bo'ldi. Juda ham yaxshi yig'ilish bo'ldi. Xudolasa mana demak ko'p narsa tartibga solinadigan bo'lyapti. Hijomani ya'ni sifatini aholiga hijomani ko'rsatish sifatini oshirish masalasida ko'p ishlar qilinmoqda. O'sha joyda bir masala ko'tarildi, ya'ni erkaklarni ayollar, ayollarni erkaklar qilish masalasi. Yana o'tgan safar ham gapirdim, bu safar ham gapiraman. Endi demak, xalqqa murojaat qilamiz endi bu narsani. Ayrim hijomachilar demak, sunnat tiriltiraman deb bu ayol kishi kelsa ham erkak kishi hijoma qilyapti, nafsini ketidan tushgan bilan barobar bu narsa. Shuning uchun erkak kishi ayolga, ayol kishi erkakka hijoma qilish kerak emas. Boradigan bo'lsa ham ayol kishi erkakka qildirmasin. Erkak kishi ham ayol kishiga borib tur qildirmasin. Yaqingina joyi bor ekan, arzongina ekan deb o'tirmasin. Ayol mutaxassislar ham, erkak mutaxassislar ham O'zbekistonga yetarli miqdorda bor. Har bir viloyatda topiladi. Bugungi mavzuyimiz shu bilan yakunlaymiz mavzuyimizni. Qanaqangi savollar beradigan bo'lsa, qanaqangi savollar bo'ladigan bo'lsa, marhamat berishingiz mumkin. Demak, telefonlarimiz berilgan, telefon qilib so'rashingiz mumkin.
Hayır, sağ salamat bo'linglar.